20 taka. Rauf aka bir qo'y ustiga 100 dollar pul bera qoldi. Kerakdan Nurqul akamni oshnasi Pardayev Rauf akamizdan bir ot 100 dollar. Polvon. Hayda. Hayda polvon. Haydan polvon. Mahkamlab qo'yasiz polvon. Ol ustida yana 100 dollar. 200 dollar bo'lganlar. Bir ot 200 dollar sotilyapti. Polvon, mahkam bo'lib qo'y. Mahkam bo'lib qo'y polvon. Mahkamlab qo'y. Jahon qo'yi. Mahkamlab qo'y polvon. Mahkamlab qo'y polvon. Qo'yasan Jahon. Mahkam bo'l. Mahkam bo'l polvon. Qo'yasan, qo'yasan. Qo'yasan. Choptirib. Qo'y, qo'y, qo'y. Chopasiz polvon. Jahon, shahar Jahon. Chopir. Qo'y. Mahkamlab qo'y. Qo'y, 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 yakka, yakka, yakka. До конца qo'y. До конца qo'y, taylama, taylama. Mahkamlab qo'y. Mahkamlab qo'y. Qo'y, narsa ekan E, 5 metr qoldi. Qo'y. 5 metr. Bo'ldi, hayda. Otangga rahmat. Sizga Ay, молодец. Otangga rahmat. Faqat ko'ryapman shu polvonni aqlganini ham, takani tushganini ham ko'ryapman. Hozirgi Shuma deyman. Pardayev Rauf akamizdan aytilgan bir ot 200 dollar puldi. Mirishkor 20 mingdan ot hali hozir ham qo'ydimi? Polvon. Jahon polvon. Jahon polvon sochimizdan. 200 dollar bir vaqt. Ot polvon sochimizdan. Takani olib kelyapti. Ali Hamid keltirildi. Takani, ey, takani olib kelyapti. Ali. Olib ketaman. Man bo'lsa ekan. Ne tolchilar. Ey, traktor. Traktor. Ey, traktor, qachon tayyor bo'lib. Hayda. Hayda, traktor. Hayda. Hayda, hayda. Ey, doktorim. Ateş yaptım. Öyle. Ay Nurgul bu. Dilshod polvon, mana, qo'limga ochib. Ha, hayda. Mana mana mana. Qara qara. Qo'lim. Yur. Ey, Zubayr, seni bu yoqqa qo'limga ochib. May bu. Takan adasiz. Hayda, takan. Hayda. Hayda. Hayda, hayda, hayda. Hayda. Hayda, hayda bo'ldi. Tayla, tayla, qoch endi. Yig'il polvon. Yig'il. Qoch. Qoch. Yig'il. Yana bor, biraz ey. Yig'il. Hayda, qo'yapti. Hayda. Yig'il polvon. Yig'il. Shayman. Ukamiz Abdurahmon boyni nomidan ol bir ot ustiga 100 dollar pulini. Telefonadan. Jo'lar antenani mo'ljallaganda, Chopasiz polvon. Choping. Ukamiz Abdurahmon nomidan bir toy ustiga ishkinda Aday tog'amni o'g'li Mardan polvondan 100 dollar pulini. Chopasiz polvon. Yakka, yakka qilaman. Boyka. Boykadan 500 dollar kelyapti. Oh. Chopasiz polvon. Mahkam bo'l. Mahkam bo'l. Oxin mahkam bo'l. Mahkam bo'l oxin. Hayda vaqi! Qo'yasan, qo'yasan. Hayda vaqi! Mahkam bo'l. Oti zo'r ekan. Mana shuni qarang. Mana shuni qarang. Otiga ash qutuladi. Ayna qutuladi. Ayna qutuladi. Arzon. Kamaz Abdurrahmanlarni aytilganlar ot usti 100 dollar ve Qamashidan Oxin polvon ot. Qamashidan Shuhrat akani farzand otini hoppa halol qiladi. Polvon otangga rahmat. Polvon oshni ayirib keldi. Yana bir gapimiz. Telefonim o'sh ketmayapti ham o'chib qolyapti. Demak, bitta chaqirib beramiz zotimizni. Yakka uchlar bo'lsangiz. Oğlum, paxtakani haydab beradi. Hayda, Kamazga keng Hayda. oldiga keng Kamazga. Hayda. Mana mana. Hayda, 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 hayda. Hayda, hayda. Hayda, hayda, paxtakani hayda. Hayda. Hayda, hayda, hayda. Hayda. Hayda, hayda. Hayda, hayda, Akram, hayda. Qaraldi buni tuqqani. Arslon barcha demak qo'lini ochib Mirishkor Arslon qo'lini ochib qo'yadi. Yig'in. Hayda bakalım. Hayda, hayda. Nice. Hop, hayda. Hayda, hey. Hey. Hayda bakalım. Og'anlar, hayda. Shahardan Toshkent yuramilarmi? Ol 100 dollardan. Hayda. Shahardan Toshkent yuramilardan 100 dollar puli bor. Otni jimini bermagandan keyin qarang. Qo'ymas. Ustiga yana 100 dollari bor. 200 dollarga Toshkent yuramilar. Mahkamga qo'yasiz bor. Yakka yakka ham olasiz. Mahkamga. Mahkamga bor. Shahardan Toshkent jo'ramilarida 200 dollari bor. Mahkam bo'lyapti. Bobosi polvon. Mahkam polvon. Quyoshmurod bobo, ko'p qo'lingizda ochsin aka. Ey Quyoshmurod bobo, ko'p qo'lingizni oching. Keling. Keling Quyoshmurod bobo. Topasiz 200 dollar bo'lganda. Mahkamlab qo'y. Hayla. Mahkamlab qo'y. Toshkent Asadullah ko'p qo'lingizni ochib keting. Keling. Mahkamlab qo'y polvon. Kim bo'lsang ham yakka qilib olib. Ayirmasang zot yo'q. Toshkent Xo'rozdan 200 dollar pul chopilyapti. Maktablar qilyapti. Sovrin choppa. Choppa dollar. Choppa. Turdimi? Turdi. Turdimi? Baqir turdi. Chopavering dollar. Toshkent Xo'rozdan 200 dollar chopilyapti. Rustam qo'ymasin. Voyni duosi. Yarmishini Rustam boya qo'yapti. Rahmat. Rahmat. Hadi. Yaxshi. Yaxshi. Shahardan Toshkent Jo'ramni nomidan 200 dollar pul chopiladi. Mahkamlab qo'yasiz. Mahkamlab qo'yasiz. Yakka yakka qilib keling. Endi otiga berdim, kaltasiga berdim, yatak paloniga berdim, otiga berdim. Hech kimga xafa bo'lmasin. Yatta qo'yasan. Muxtorni hech kimni xafa qilishadigan bo'ladi. Hobit aka qo'lim bosib. Hobit aka, Hasan. Mahkamlab qo'y. Xayrlab qo'yay. Mahkamlab qo'y. Bilasiz. Chopasan. Buyur. Buyur. Ana qar. Buyur. Qoldi, nima qildi? Bilasan. Bilasan. Yatta qolib qo'ydi. Bo'ldi. Hammani hurmatini qilib bo'ldi baba. Bilaverasan. Birodarga ha? Buyur. Xafa bo'lmag'uveriz. Takka bor. Qo'yay, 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 qo'yay. Ko'k beraman. Taylan sizdan palvon bo'lasiz. 500 ming xotini bering palvon. Keling. Traktor tatani, traktor tatani. Urgandan keyin Yig'ishtir farqi yo'q-da. Chabaz bola. Toshkent jo'rabi bilan 700 dollar jamlayapti. Mahkam bo'l. Ey, qizil qishloqni, ey, Ergash chikakka. Shohi. Bor. Hozir ishkinlar yosh polvon otasini oti bilan tazir oti bilan oydaganlar. 500 ming. Dedilar. Ey, undan Ergash chikakka. O'rga bitta qiyin. Ha, ey. Ha. Oshiq polvon bu. Mana buva urmoqchi bu. Otasini ta'zir olmaydi. Palvon chopasiz. Toshkent jo'rabi nomidan 200 dollar choplayapman. Traktor takani bor. Ey traktor. O takani Yig'ishtir. Salom bor, salom. Siyroq. Obid aka. Ber, 200 ming. Ha? Ey Obid aka. Keling Obid aka. Keling. Obid aka tasan. Keling. Bak. Oba. Ber aka. Biroqtas aka. Sog'lig'ingizlar, salomatligingizlar. Rahmat. Voy! Qaysi? Qani. Chopasiz palvon. Mana. Choping. Mahkamlab qo'y palvon. Toshkent jo'rama 700 dollar pul chopilyapti. Qo'yasiz palvon. Qo'yasan. Qo'yasan. Qo'yay, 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 qo'yay. Qo'yaver palvon. Qo'yasan. Qo'yaver. Ey otaga rahmat ishon. Eshon, eshon, eshonga bering. Молодец. Eshonga bering. Hamma palvonlar. Xayrlab. Toshkent jo'rabni nomidan aytilgan 700 dollar pulni Xayrat oldidan Abdulazizxon Eshonboyevni ot. Xayrat oldida ko'p ot qilmaydi qo'ygan. Mana Eshonboy zotimizdan. Otangizga rahmat. Akani hayda. Hayda dada. Tayla, shana tayla, shana qo'y. Tayla. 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 Professorda. Tayla. Rustam Surxondaryo Bostirib tur. Erkatov Bostirib tur. Murodulla Yakkabog'chaylar Bekzodboy Tayson. Og'anini katta aytaman. Maktab bu. Yig'il qolin, ey, armonda qolma, yig'il. Yig'il. Armonda qolma. Katta aytaman. Traktor o. Ol traktor, o. O, polvon. Ol. Bu zamanda bundiki. Ol, hayda. Yig'il, yig'il shuni, yig'il. Yo'q, yo'q. Yig'il boring. Otamizni o'g'li, yonimizda yonida Xushnazar nomidan bir ot ustiga 100 dollar puli bor. Mahkamlab qo'yasiz palvon. Mahkamlab qo'yasiz. Ol, yana ustiga 100 dollar puli bor. Ora 200 dollar. Qo'ying bola mahkamlab. Ol, ustiga yana 100 dollar, 500 dollar bola chopilyapti. Xushnazarov Jalil Islomdan. Mahkamlab qo'yasiz bola. Qo'shaymi? Ol yana ustiga 100 dollari bor. bo'lmasa. Chopasiz, 400 dollar bir ot chopilyapti. Mahkamlansiz. Mahkamlab qo'ying. Mahkamlab qo'ying. Ololmas balo. Javlonda ketyapti. Ololmaysiz. Javlonda ketyapti. Yana bittasi sariqdagi. Qo'ying polvon. Lochin. Qo'yasan, qo'yasan. U yerda deyapti. Ha, Javlonga. Boshim yaqqanmi? Boshim Bir yaqqan. ot, 400 dollar. O'shanda Javlon 650 dollar. 500 dollar. Bir ot chopib. Hozir aytib o'tdi, samanni menda ayiradi. Chopadi, qo'yasan. Qo'yasan. Kim ishlab turibdi? Ayiradi bu. Ayiradi bu. Ayiradi bu. Ayiradi bu. Mana. Og'anlar. Tushib ketdi. Otamizni o'g'li, jonli jonli davra aytilgan bir ot 500 dollarga. Sohidan Lochin polvon tayyorli ot. Yakkaboqdan. Yana Lochin. Yana dedi samandingda. Bir ot 500 dollar qo'yilgan. Otangizga rahmat. Uzoqdan biling. Hozir minuvdi o'zi. Mashinadan mashina. O Lochin. Lochin. Mana Lochin polvon bir ot 500 dollar vaqtimizda. Ey ta'sirni ber. Ey Lochin. Ta'sirni bir qo'ydi. Ey! Ey! So'zaxon, ta'sirni ber. Otdi. Ta'sirni Lochinga ber. Ha! Böyle ta'sirni ber. Lochin, chiroyli bir qilaman, aynan. Ber. Qayta yurdaman. Ey Shavkat aka, qo'limizni ochib ketdi. Katta katta bo'lgan. Jonibek. Boya qo'l Allohdan chiqdi. Rais. Ha, bo'ldi. Hayda. Hozir. Yo'q, qo'yma. Hozir. Og'aynilar, bu juda katta zot ekan. Bir qo'ling kiysa olasan, mana Hayda. Hayda polvon. Hayda. Og'aynilar, Amalingni qil Lochin. Polvon yig'il. Yig'il polvon. Buni ham bilasan. Bundan keyin. Kuyovlar otasi, to'y bolalarni otasini, kuyovni otasidan Ermatov Turababillada bir ot ustiga 100 dollar berganlar. Lochin. Muhim Ermatov nomidan 100 dollar istagan. Chopasiz. Ermatov Turababilladan bir ot ustidan 100 dollar chopilyapti. Mahkama piyasasi. Mahkama qo'y. Armoni qolmayra. Kalta bo'lib, tavlat xato o'tma. Choparas bo'lin. Chopasiz. Ramazon mahkamdi. Ramazon mahkamdi. Mahkamdi. Hop. Solay Murodov. Solay! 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 Murodilla! Murodilla! Halol! Halol! Solay! Ana tayyorladi mayli. Traktor katalog. Og'aynilar, hozirgi Turababillani nomidan aytilgan bir ot 100 dollar puldi. Chiroqchidan Murodilla polvon. Ot. Ey polvon, kim zotimizdan? Qaysi bitta kelib. Hozir yo'q. Yakka vaqt aysinni mingan. Shaydaridan ha? Hozirgi Turababillani aytgan bir otni Chiroqchidan Murodilla polvon. Ot. Taysin. Yakka odam qaysi bo'laman endi? Bu yerda tentak bo'laman. Ber. Ber. Hozir uzatib, bu yerda bitta endi. Yakka qaysi bo'laman? Takani tushir. Ber, tushir. Tushir takani. Tushir. Tushir. Och qo'yib qisasan. Ey! Moshinangni hayda. Bostirib, tushir, tushir. Tushir. Urib taylaydi hozir. Tushir takani. Tushir. Traktor qoch. Tushir. Ot qancha turadi? Qaytar mashina. Tushir. Tushir. Hayda, hayda traktor. To'xta bo'l. Qo'y traktor. Tushir. Hayda. Ko'targan gap nima bor? Kam bo'lishlar. Faqat ko'tarilgan botir tomon. Qara. Ko'tarilgan Ko'tarilgan yo'q, ko'tarilgan yo'q taka. Yerda. Bittamiz suratda Dilmurod boyni nomida birro 100 dollar pul beraman. Chopasiz polvon. Chopasiz. Chopasiz. Ko'tarilgan. Abbos. Bir ot 100 dollar chopyapti. Bir ot 100 dollar chopyapti. Qoldi tak. Tomonidan halollas balon. Chopasan ko'rman. Choping. Tomonidan Zoir bo'lamiz nomidan bir ot. Ustiga 100 dollar chopyapti. Og'anlar shu ot toyni pulini olasizlar. Kim ayirsa mana toy deb qana qilma. 5 million so'm Asror! sovrin. Asror! Nima sovrin? Sovrin. Nodir! Cho'ppi. Va Nodir! Ko'rdingmi? Va! Ko'zing bilan qara. Polvon. Bir ot ustiga 100 dollar puli bor og'ayni. $500 olasiz og'ayni, $500. Kanalidan hep pul olinadi. Zoir bilandan bir ot chopilyapti og'ayni, ot. Otni pulini olasiz polvon. Mahkamga qo'y polvon. Lochin hayda. Lochin hayda. Choping polvon. Bir ot. Choping polvon. Bir ot. Zoir bilandan chopilyapti bir ot. Yakka qilib olasiz, otni 500 dollar pul olasiz og'ayni. O'shanda ol ustiga yana 100 dollar olaman. 600 dollar olasiz og'ayni. Bir ot 100 dollar chopilyapti og'ayni. Mahkamlab qo'y polvon. Xolos polvon. Xolosiz. Mahkam bo'l. Chopaverasiz. Yaxshi mahkam hayda. Choping polvon. Yakka qo'ya olasiz og'ayni. Xulosa polvon. Xulosa. Qo'y, Jahon. Qo'yasan. Yotqalasan. Qo'y, qo'y, qo'y. Qo'yasan. Yakka qilib olasan og'ayni. Tushirib qo'yingiz polvon. Bir ot $100 pul chopiladi og'ayni. Ot, ot. Ularni chopasiz polvon. Mahkammi? Qo'yasan. Sattor, Solih Sattor. Qotil bo'lasan. Qo'yar polvon. Qo'yar. Qo'yasan, qo'yasan. Qo'yasan polvon. Qo'lda qoldi. Qo'yasan. Qoldi. Mahkamlab qo'y. Qo'yasan. Qo'yasan polvon. Bir ot $100 chopilyapti. Solih, Oxin, Oxin, Oxin. Chopib. Qoldi. Shamoldan qoldi. Yakka, yakka qilib olasan. Halollas polvon. Chopib. Uchta polvondan qoldi. Abbosdan, Jahondan, Oxindan. Bekkiga birki, o bekki. Traktorda bekkiga beradi. Meni oldimda birki. Nima bor yana? Chopasiz polvon. Yakka qilib halollay olasiz. Shavkat aka qo'lingizni ochib keting. Keling. Keling Shavkat aka. Chopasiz polvon. Menga bunga maydasidan. Yakka qilib olasiz. Halol qilib Pakani ko'rsatib olasiz. Mana, edi. Bir ot $100 pul chopiladi og'aylar. Zoir Bulandin bilan Kamanlidan. Nasib bo'lsa bular ham katta to'y qilaman niyat qilyapti. Shu yigitga ham umr bo'lsin. Davlat bundan ham ziyoda bo'lsin. Chopasiz polvon. Bir ot $100. Chopavering polvon. Yakka, yakka qo'yasiz. Ey! Eshik polvonni qo'lga chiqadi. Ey! Ey Shabbo, nima deydi bu? Mana. Ana. Eshik oshlandi. Otaveradi. Og'aynilar, Tolmasdi, mana Sarkon firmasini rahbari Tolmas ishchilar nomidan $1000 pul keldi og'aynilar. Yozib qo'ying. Chopasiz polvon, bir ot $100 puli bor. Yakka, yakka qolasan. Kalta qilib o'tirma. Yakkalab qo'yasan polvon. Chopasan polvon. Chopasan, chopasan, chopasan. Cho'zasan, cho'zasan. Qo'yasan. Qo'yasan. Yakka qilib qo'yasan. Qoldi taka. Taka yerda bo'lsa, ot bor, qandaqa? Qo'ying. Choppa polvon, choppa deyilgan, sovrin deyilgan. Sovrin deyilgan o'zot. Ey, mana bu yangi taka deysiz. Sovrin bo'lgan o'zot. Keyin. Sovrin bo'ladi. Kelaver polvon. Tayla takani bostir. Chopasiz polvon, boshqa taka. $100 chiqaryapti. Ko'ktala Faxriddin polvon kim? Kim? Zotimiz bor. Sovrin bilan polvon. Sovrin bo'lgan. Sovrin bo'lgan. Bochib. Bochni almashtiraman. Rahmat senga. Hayding. Fayzi. Yig'iling, bo'ling, yig'iling. Yig'iling. Shapag'ini bilan. Tog'angga yomon joyga borib qolsa sovrin qilaman, xafa bo'lmang. U chopmayman sizga. Sovrin dedim, sovrin bo'l. Ha. O'tirasdi bu. Kengaytyapti. Boqqanaga. Qanday bo'lyapti? Ol. Ol orqaga. Mashaqa yaxshilar. Kechqurun so'raydi. Hayda polvon. Kimni otang? Nomidan nomidan. Bir ot $100 pul chopiryapti odamlar. Bir ot $100 bor. Yakka yakka qilib ko'rsataman. Qalba qilib ko'rdirma. Chabas balon. Mahkamab qo'yasin. Bir ot $100 chopyapti. Yakka yakka qilib olasan. Chopiring bo'ldi. Ey, urma, ey! Janjal qilmayapti. Ey! Bo'ldi. Jimboy! Ey! Jimboy! Pulmi? Ey, pulmi? Ey! Janjal qilsang hozir. Ey, janjal qilsang kelgin. Chabaz bola, bir ot $100 chopyapti. Mahkam bo'l. Darrov $100 puli bor. Kamarlidan Zoir bilanmi nomidan? Qanday quvonch bo'ladi? Quvonch. Ey Quvonch, ko'ngilga chaqiradi seni. Kerakki. Qo'y. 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 Voy, billah. Yo'q, ashi to'xta. To'xta, ashi chindan palon kim edi? To'xta, ashi otga bilan. Yiqilgan otda qoldi taqodan. Otamurod dedim. Otamurod kerak. Kim? Hozirgi Kamol bilan aytilgan bir otni ustida $100 og'amilar $600 pul olasiz. Jo'rabek, o Jo'rabek. Ana po'mini chaqirib bilan qo'lini ochib yorsa yiqildi yangi bilan. Dilmurod ukamni marshal degan oti bilan shahardan Otamurod polvon haydaganlar. Taka shu o'zida qoldim, ko'rdim, o'zim halol qildim shu. Halol polvon. Mana $600 pul beraman. Bir ot Jo'rabek. $100 Va Jo'rabek. Dilmurod Bir qarasin, buyoqqa bir qarasin. Shahardan Otamurod polvon haydagan. Katta halol. Aysa Akbar. Halol zotimiz. Ey takaga choppa. Choppa degan sovrini. Choppa. Tura tayinla. Yo'q. $600. Traktor hayda. Ey traktor, takaladan hayda. Hayda traktor. Ey! Hayda. Hayda hayda. O Jo'rabek. O Jo'rabek. Bir qarasin buyoqqa bilan bir qarasin. O Musi. Musi, o Musi. Takani yeyishtiring. Takani yeyishtiringlar. Musi. Ey hayda traktor. Hayda. O Musi. Hadi. Deputatga Musi. Musi, o Musi. Hayda, hayda. Musi. Ey, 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 bitta. Ana shu biroq. Hayda qattiq hayda. Hayda. Musini bir Halol qoching. Hayda, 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 hayda. Yo'lni ochib qo'ying yo'lni. Tamom, yo'lni ochib qo'ying. Qayla joyga bo'ldi. Qayla. To'xta. Va Musi. Musi, va Musi. Musi. Va Musi. Po'mini qo'lini ochar yiqildi bilan. Po'mini qo'lini. Ya, odamlarga bor. Po'mini. Yiqildi keyin. Pomma. Pomma kelib qo'linglar. Kerak. Kerak bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ya, qo'yishim, rahmat. Bugunlar agarda 200 Pomma. Pomma. Ey pomma zotunda. Ha. Traktor, tata jildama. Tata jilda biza hayda. Hayda. Ey! Hayda, yig'il qo'y. Yig'il, zototgandim, yig'il. Yig'il, bosdi. Bostir polvon. Bostir. Bostirasan. Jan qishloqdan akamiz Muxtor nomidan bir oti bor. G'uzordan Karvonsaroy kafesining egasi Shermat akadan 100 dollari bor. Bir ot 100 dollarga chopasiz. Ey pummi. Ey. Mahkam qilib yakka yakka g'olib bo'ladi. Ey. Ey pummi. Ey pummi. Pummi. Ey pummi. Ol zotingni ol. Jan qishloqdan Olib, ey. Ruxsat bir ot olasiz. Ustiga G'uzordan Karvonsaroy kafesi egasidan Shermat akadan 100 dollar pul olasiz. Ey pummi. Ol zotingni baxtga. Yakka yakka. Baxtga emas. Baxtga, baxtga. Ey. Mahkamlat qo'y polvon. Ey, Musa. Mahkamlat qo'y. Mahkamlat qo'y. Bir rot. 100 dollar bor. Qo'yasan, qo'yasan, qo'yasan. Qo'y. Bo'ldi, halol seniki polvon. Uzatib yuborayman. Ey, Musa. Bitta halol Ey, ayryapti. Musa. Kerak polvon. Ey, tolmas. Yo, yo, ey. Pummiga berib yubor. Pummiga. Berib yubor. Akajon, aka hayron qilibdi. Senga gapirib. Yana bersa men bilan bersin. Boqib. Boqib. Hayron qilibdi. Akajon, sizni hurmatimdan beradi. Haq qilaman. Musa. Ey Musa. Hayda. Musa. Ey Musa. Hayda. Nikolay, Ey, Haydi chaqir, haydi. Fayzi, yoqaga bir to'yingni olib ketay, Fayzi. Sodirga qishloqda aytilgan bir ot ustiga G'uzordan Karvonsaroy kasb egasi Shermat akamizdan 100 dollar puldi. Shaxsan Hoji maydondan javlab polvon. Ot. Ot. Surxondaryoda Xurshidboylik Chinor otini berib topganlar. Hoppa qolalar zotini bering. Mana bir ot 100 dollardan polvon. Ot traktordan zotdan. Musa. Pulini ber. Ey Musa. Ey pul nima? Dehqonlar nomasiga 500 ming zot baland buni. Ber bilan. Ma. O. Yig'il polvon. Traktor qachon childami? Childami hayda. Traktor. Hayda. Yig'il. Yig'il polvon. Ishkunlar. Rauf podshomiz nomidan mana ustiga 100 dollar puli bo'ladi. Fayzulla ta'limi ko'pdan fikr qarindoshlar, keling, qo'limni ochib keting. Keling. Fayzulla aka. Keling. Chopasiz polvon, bir ot 100 dollarga. Mahkam chopasiz. Yakka yakka qilasiz. Pummi, ey pummi, pummi. Ey pummi. Pummi. Yakka yakka qilasiz. Qandilinda Muhammad aka ovuli qo'lini oshlandi. Qo'ling ochildi endi. Ishchilar va podshomiz nomidan bir ot ustiga 100 dollar chopilyapti og'aylar. Mahkamlat qo'ying. Og'aylar, bundan keyin juda katta gap aytaman. Ot otingni almashtirib mahkamlab qo'y. Qo'sh to'y aytiladi, qo'sh to'y. Ishongan otingni men polvon. Miskindan, Rauf podshamdan bir ot 100 dollar chopilyapti. Yakka yakka xolos polvon. Kaltadan yo'q. Xafatim yo'qman. Voy, sizni jonim. Sotib oldingizmi? Mahkamlar qo'ying. Mahkamlar qo'ying. Qoldi kaka. Chopasiz. Choping polvon. Bir ot 100 dollar bor. Mahkamlab qo'y polvon. Mahkamlab qo'y polvon. Mana katta ekan bu lekin. Yakka yakka qilib Emas polvon. Qo'ying. Qo'ying polvon. Mahkam bo'l. Otga ega yo'q. Mahkam bo'l. Mahkam bo'l polvon. Chopasiz. Chopasiz. Mahkam bo'l chopasiz. Ot Havoz polvon berak. Beradi polvon. Bizni sovurmaganmiz. Sovrin choppa. Choppa sovrin. Abbosga hozirgi pochchamni nomlab aytgan bir ot usti 100 dollar pulni Shahzodizdan Abbos polvon ot noqishloqdan qimmat tog'amni qaroqchidan ado qilib hoppa halol polvonni zotini biling. Zo'r ekan mana shu. Ana hozir Ketdimi? Ha, ayni Abbos aka shahar. Yakka ketdimi? Mana qilib. Ha. Mana polvon 100 dollar vaqtimizda. Fazil aka, akajon siz shu o'zimiz yoqdan ko'pkarisini federatsiyani boshlig'isiz bir chiroyli tilak bildirib qo'y bolalar. Ey Ozod. Assalomu alaykum. Ey laqqa. Hurmatli tadbir Ha, hey, ishtirokchilari. bu burchak. Mana bugun Solmasjon ukamiz Aynali bu, aynali bu. bo'lyapti. Ne aynali bu? Hammalari Ishqim qishlog'iga xush kelibsizlar. Solmasjonga ham yana shundan Hey! shu to'ylarda zo'rlarini qilish nasib etsin. Bor bunday, ey aynali bu. Rahmat hammaga. Sog' bo'ling, salomat. Kakanak. Bobur. To'yota. Hakan hayda hayda hayda. Hayda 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 hayda. O'lta chopib keting. Hayda hayda. Oldinga hayda. Hayda hayda. Yaqa hayda hayda. Hayda hayda hayda. Tala tala tala. Tala bo'ldi. Ey muxlislar, shu pul bolalarga bir qasam desang. Ey otalarimga rahmat. Yugur polvon. Qosh turadi. Orqaga yo'q. Yugur. Qo'l. Katta aytaman. Yugur, yugur. Yugur polvon. Yugur. Yakkabayda dehqon bolamizdan 200 dollar barobar. Chopasiz polvon. 200 dollar puli bor. Bersa ham bo'ladi. O'zi o'zi Ilhom pulini ochib ber. Murodga uchrashib o'zing xohlagan bitta nimaga ber bizni. Ilhom kela qo'lini ochib. 200 dollar chopyapti odamlar. Ha? Ustiga Endi zo'rroq polvonga bir ber. O'shanda polvon. O'zi biladi kimga berishni. Qo'shanda ustiga mulka bilan yana 100 dollar. 500 dollar chopyapti odamlar. Nima? Ha. Zo'r polvonga ber naqd. 300 dollar chopyapti odamlar. Dehqonlardan 200 dollar, mulka bilan 100 dollar chopyapti. Olib. Yakka yakka xolos odamlar. Tappa tayyor edi bular. Bu tog'am u ham ololmadi keyin oldirib qo'ydim. Choping polvon. Aytmaydimi sekin man. Yakka yakka qilib haydalab palon. Mahkamlab qo'y. Bulamada tentak bular. Mahkam bo'l. Chopasiz. Mana Murod kelganda mana shanba o'g'li deb. Chopasiz palon. O'zi biladi kimligini. Ustiga olmos otli egasini ukasidan ham 100 dollar bor. To'g'ri olib chopasiz palon. Aziz ukasidan 100 dollar bor. Choping palon. Mahkamlab qo'ying. Chopasiz. O'tkir. O'tkir, qo'lingni ochib ket. Oldinmi? Mahkam hayda. Bexabarada 200 dollar bor. Ustiga Mirqabiladan 100 dollar. Aziz Xurromov ukasidan yana 100 dollar. 400 dollarga chopasiz odamni. Yakka yakka olasiz. Kaltadan yer oladi. 400 dollar chopilyapti odam. 400 dollar. Yakka yakka qoldi. Yosh odamga bu yoqqa keling. Kolonkaga keling. Sovrin, palon chopdi. Ey! Sovrin degandan keyin to'xtamaysanmi? Chopadi, chopadi. O'zing qilsang ham haydasa jo'q emasin. Sovrin chopdi. Ey, palon haydama. Sovrin deyapti-ku. Sovrin bo'ldi. Chopasiz palon 400 dollarga. Choping. Dehqonlardan 200 dollar, Yurg'unlardan 100 dollar. Aziz ukamizni ukasidan yana 100 dollar. 400 dollarga chopasiz. Yakka yakka qilasizlar. Qo'yasan polvon. Qo'yasan. Kerak. Mahkamlab qo'yasan. Oldi taka. Halollaysan. Ilham qo'lingni ochib ket. Parlament Boshim makamla ko'kla. Chopasan polvon. Mahkamlab qo'y. Yoshin mahkamlab qo'y. Qo'yasan, qo'yasan. Qo'yaverasan, qo'yasan. Yakka yakka qilib olasan. Mahkamlab qo'y. Mahkam bo'l ochim, mahkam bo'l, mahkam bo'l. Mahkam bo'l. Halol shu palonni zoti. Keling palon, zotimiz bor. Farhad. Farhad. Lochin bo'lishi. Oppoq halol edi palon. Halol, halol. Yakkaboqdan dehqon bilan nomidan 200 dollar. Ishkindan Nurmin Bo'lamdan 100 dollar. Aziz Xurromov ukasidan 100 dollarda Yakkaboqdan Lochin polvon. Ol. O'xtan do'xtida ko'klarni oppoq halol edi. Lochin senga ham rahmat, O'xtan do'xtirga rahmat o'qitgan uchun. Otangga rahmat. 400 dollar puli bor. Mana. Oling. Ha, yozdim. Yozdim. 400 dollar deyilgan ko'klar. Rustam chiq, dollardan tenga tegmaydi. Palvon, yig'il. Katta aytaman. Yig'il, palvon. Juda katta zot aytaman, sifatini. Haydamaydi. Haydamaydi. Aka, sal bundayroq. O'g'lilar. O'g'ilda Baxtim Hoji bobomizni o'g'li Ilhomni nomida kecha to'y qilgan yigit nomidan shu yigitdan bo'ldi. Bir ot ustiga 100 dollar chopasiz. Traktor hayda. Hayda bolalar. Qo'shib ketaveraman. İlhomni nomidan bir ot 100 dollar chopilyapti og'aylar. Ustiga yana 100 dollar bor og'aylar. Qo'shayinmi? Yana 100 dollar. 300 dollar bir ot chopilyapti og'aylar. Yunus ayirdi. Tamam. G'uzorda Baxtiyor Hojibo'g'li İlhom ukamiz nomidan bir ot 300 dollar chopilyapti og'aylar. Ol yarasiga 100 dollari bor. Abdullaxon lekin panti yo'q. Bir ot 400 dollar chopilyapti og'aylar. Yetti hep chopasiz. 893 yilda yo'ldan olayotgansiz. Bittasi doktorga chiqar ekan. Boshimiz bor. 893. Yilda tezim. G'uzorda Baxtiyor Hoji bobomizni o'g'li Ilhom ukamizni nomidan bir ot 400 dollar cholyapti. Ol! Mahkamma pul. Lochinmi? Mahkamma pul. Ustiga yana 100 dollar olsa senga. 500 dollar bir ot chopilyapti. Arslon otasi. Yakka, tengarada kedaga. Nikolay. G'uzordan Baxtiyor Hoji buvoni o'g'li Ilhomjonni nomidan bir ot 500 dollarni Shahrisabzda Arslon pavlo ot otasini Nikolay beradi. Falonki. Bugun buni ham oshiq olcha bo'ldi bugun. Ikkita ayirdi. Hozirgi G'uzordan Baxtiyor Hoji buvoni İlhom ukamiz bir ot 500 dollarga Shahrisabzda Arslon polvon ot yurtdan o'nchi bori Nikolayni hop baholaydi. Polvon zotimizni otamizga rahmat. Arslon, basta to'xtaman, to'xtaman, to'xta. Ey, Fayzi, to'xta, Arslon ot. Fayzi, ey Fayzi, ot bersin. Mana. Hozir bir ot 500 dollarga Shahzod Arslon polvon ot o'qdan o'nchi bori Nikolayni baholaydi. O'xshamovchi. Doktor. Ey. Temir. Mashinalar ol, doktor, mashinalar. Ey, to'xtab tashlagan, ey. Otni to'xta. Hayda. Olimlar qayerdasin? So'rayapti sizni. Ey olimlar. Traktor haydalaqa. Ey, to'xtay. Hamza. Hey. Hamza. Orta, qolmadi. Yetib turasan bari. Hayda uyda. Hayda, traktor hayda. Hayda. Hayda, hayda, hayda. Traktor taka jerdami? Hayda. Palon edi. Traktor ol. Yig'il. Yig'il palon aytaman. Yig'il. Arslon. Yig'il. Nima? Katta aytaman. Iskinman. Rami Pochchamni nomidan. Hasan polvon. G'alayon nomidan biri usti 100 dollar chopilyapti. Yakka yakka qo'yasiz. Mahkam Abdul polvon. Biroq 100 dollar chopilyapti. Mahkamni yakka yakka qilib olasiz. Mahkam Abdul polvon. Chopasiz. Biroq 100 dollar chopilyapti. Chopasiz polvon. Oxir mahkam Abdul. Mahkam Abdul oxir. Biroq 100 dollar chopilyapti. Yakka qilib yerish kerak mana shu yigitni. Mahkamni cho'lasan polvon. Cho'lasan. Cho'lasan. Halol. Ey, Tanrı rahmat. Bo'ldi polvon. Halol. Halol seniki. Mana bitib qo'yadi. Mana polvon og'aylar. Ana jigit, Ko'rsatib, ana jigit. ko'rsatib ayir. Otangga rahmat oxir seni. Mahkamlar Sharra, Samarqand. Hayda polvon. Hayda. Traktor takani eshittirgini. Ey, katta takani. O'zi ham. Samarqandga ham bor ko'paygan. Polvon keling. Keling polvon. Keling. Aytaymi? Hayda polvon. Hayda. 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 G'alibona nomida aytilgan bir otdi. Usti 100 dollar pulga qamashidan Oxin polvon. Ot. Jondan boltadan Bozorovni sharafman yakka qildi. Otangga ham rahmat, enangga ham rahmat, otangga ham rahmat. Polvon albetib cho'zib-cho'zib, sen ham xafa bo'lmasang, men ham xafa bo'lmayman. Mana bir ot 100 dollar. Mana. Ey, traktor haydagan. Hayda traktor. Bilmadim, bos. Haydamay ket. Haydamay ket. Traktor haydama. Traktor haydama. Hey! Bostir o'lgani. Bostir. Ko'tarma polvon. Bostir. Yatakkan ilg'oni. Yunamiz Dilshod Ayaksdan bir ot usti 100 dollar puli. Yakka yakka qilib Ayaksda mayron. Dilshod Yunamizdan 100 dollar bir ot chopilyapti. Bo'ldi ya unga. Qo'shayinma. Yana 100 dollar. Bir ot 200 dollar chopilyapti. Maktablar qo'yasiz. Yakka yakka qilib olasiz. Ha, inar otlarni joni o'tirsa kesmaydi onang. Dilshod Ayaksdan bir ot 200 dollar chopilyapti. Ikki yonimda bor. Yakka qilib olasiz. Davron bir so'yla, Davron. Bir so'yla. Allaysan. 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 Davron Jo'son. Allaysan. Allaysan. Qo'yay, qo'yay, qo'yay. Ishlar polvon, yo'qingga rahmat. Ket polvon. O'zingga tiqib olmaysan. Ey polvonlar, ishki botidan mininglar ey. Qanday boshqa joyda ochib bilan o'ynamadi. Har hech kimnikini ham. Qulog'i ko'rinsa ham beraman. Turadan bir kun maqtovla bo'ldi meni. Takani olib bersang bo'ldi. Давай. Ya, buylakashsa anov xafa qilib qo'ygan buylakini. Keling bu. Og'aynilar, Dilshod Ayaksda biroq $200 pulni O Muzaffar, Jamolni qo'lini ochi. Otang qatori odam bu ye. Jamolxon Ishonboyevga. Ishonga Keling Keling. Ishonboyjon. Ol. Hozirgi Dilshod Ayaksdan aytilgan biroq $200 chiroqchi Jamolxonni uli nevarasi Qirqil Xo'ja polvon aylanganlar. Ot. G'uzordan Sobit aka Tumor degan otini paydo qildi. Hoppa xolos polvon. Otangga rahmat. Jamolxon Ishonboyev. To'y 40dan kam emas u. Dilshod Gula. 26. Bir ot Aytildi. $200 berdi polvonga. Ey Dilshod Gula. Ot qayerda? Ha. 26 ni 20. Mana uni ishlab qo'ygan. 100 000. Buni polvon. Dilshod Gula. Ey Dilshod Gula. Polvonni bir ot $200 beryapti shopirlarimiz. Ey Dilshod Gulani boshimda olasizlar, ey qaydi. Chiroqchidan hammasi. Bu $500. 400 olib o'tayman. To'yga ishlagan mazza bo'lyapti. Ey! Ey, ey, ey! Traktor hayda. Berisham degani pulni.